Bu dunyodagi eng bebaho sovg'a Qur'on kitobi, Zamzam suvi, mushkambar, toshli tasbih, barchasi bor yo'g'i 499 ming so'm, bepul dastavka. Bugun zakaz qilsangiz, elektron tasbih va kichkina Qur'on kitobchi sovg'a qilinadi. 20 yildan keyin ochilgan qabrda mo'jiza sodir bo'ldi. Bu hech qanday safsata emas, balkim biz bilan sodir bo'layotgan voqealardan biridir. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Bir necha soniya vaqtingizni ayamasdan ushbu video rolikimizni tomosha qiling va albatta ma'qul bo'lsa video ostida bor yo'g'i bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Loyihada qabriston o'rniga katta yo'l tushishi kerak ekan. Hammaning boshi qotib qoladi. Mahalliy aholining bildirishicha, bu qabristonga 20 yildan beri hech kim dafn qilinmas ekan. Mayitlar hozirda yangi qabristonga qo'yiladi. Shunga asoslanib, diniy jihatlardan fatvo, davlat idoralaridan ruxsat olingach, qabriston boshqa yerga ko'chiriladigan bo'ldi. Go'rlarga qayta ketmon solinib, marhumlar suyagi ehtiyotkorlik bilan ohista naql qilina boshlandi. Shunda hammani birdan dahshatga solgan hodisa ro'y berdi. Kutilmaganda bu g'aroyib holatdan ishchilar qo'li ishga bormay qoladi. Oftob zarbidan sarg'ayib ketgan eski bir qabrni ochishayotganda yangi qo'yilgan murdaga duch kelishadi. Gorkov va quruvchilardan iborat ishchi guruh boshlig'i g'azab aralash hayrat bilan Gorkovdan so'raydi. 20 yildan beri bu yerga hech kim dafn qilinmagan degan edingiz-ku? Shunday in Said. Unda bu nima? Alloh alam, bilmadim Said. Siz bilmasangiz unda kim biladi? O'limdan xabarim bor, bu narsadan xabarim yo'q. Mayitning yuzini ochib ko'rilsa, ko'p narsa oydinlashadi deb gapga aralashdi tepada turgan mahalla oqsoqoli. To'g'ri aytasiz. Oqsoqol so'zini tasdiqlaydi boshliq. Murda yuzidan tuproqni olib tashlashga Gorkovdan boshqa hech kimsa botinmaydi. Kunda qancha mayitni qo'ldan o'tkazaverib, didasi qotib ketgan Gorkov noma'lum murda jasadiga qo'l uzatayotganda allaqanday noxushlikni sezdimi yoki uni ham boshqalar qatori qo'rquv chulg'adimi? Nimagadir bezovtalandi. O'liklarning haybati bo'ladi deganlaricha bor ekan. Suyagi go'ristonda qotgan odam shuncha titrasa, qolganlarda nima deyish mumkin? Favqulotdagi bu manzaradan kimdir yuzini olib qochdi. Kimdir ko'zini uzmay qarab turdi. Murdaning yuzini ochganda esa boyagi qo'rqinchdan asar qolmadi. Hamma murdagi termilib qolgandi. Ko'zini olib qochgan, yuragi yo'q, ko'ngli bo'shlar nima bo'layotganini tushunmay, asta yuzlarini murdaga qaratishadi. O'likka qarab ular birdan dong qotdi. Video rolikimizni davom ettirishdan oldin bir necha soniya vaqtingizni olamiz. Video ostida bor yo'g'i har birimiz bir donadan like tugmasini bosib qo'yaylik. Chunki hazil mutoyiba va behayo video roliklar ostida minglab, 10 minglab, 100 minglab likelar yig'ilmoqda. Kelinglar ushbu ibratli hikoya ostida ham bee'tibor bo'lmasdan birlashib, video ostida bir donadan millionlab likelarni yig'aylik. Qabr tepasida turganlarning hammasi hayrat o'z domiga tortgandi. Bu bir xil hayratning omili ikki xil edi. Ishchi guruhni xuddi yangi kuyovga o'xshab uxlayotgan yigitning nurli talati hayratlantirsa, mahalla muysafidlarini o'zlariga tanish yigitchaning chirmagan jussasi hayratga solgandi. Mashalloh, astagfirulloh, la havla va la quvvata illa billah kalimasini tinmay takrorlayotgan boyagi oqsoqol ko'zini yigitdan uzmay o'ychan holda: "Bu falonchaning o'g'li. Otasi tirik. Hozir ancha keksayib qolgan," dedi. "Dafn qilinganiga qancha bo'ldi?" so'raydi boshliq. "Chamamda 20 yildan oshdi. Yigit hayot bo'lganida hozir 40 yoshga kirgan bo'larmidi?" 20 yil? Gapirishga yuragi dov bermay turganlar tilga kirib, oqsoqolga baqrayib qarashdi. "Ha, 20 yil, balkim undan ko'proq bo'lsa ajab emas," deb yoshlardan biriga vazifa topshirildi. "Hojan, siz tez borib mashinada marhumning otasini bu yerga olib keling. Ko'rgan bilganlaringiz haqida lomnum demang. O'zim yotig'i bilan tushuntiraman. Oqsoqol yo'qlayapti desangiz kifoya. Ish taqataq to'xtagan, ishchilar o'z ko'zlari bilan ko'rib turgan ilohiy karomat oldida boshlarini yerga qaratib so'zsiz jim o'tirishardi. 20 yil oldin ko'milgan jasad chirimay qanday qo'yilgan bo'lsa, shunday yotibdi. Buning solih bandaga nisbatan ilohiy karomat ekanini
hodisa guvohlarining bari anglab yetdi. Bu yosh yigitcha xudoga manzur bo'ladigan qanday ish qilib ketgan ekanki, bu ne'matga erishdi degan savol ularni o'ylantirib qo'ygandi. Og'zidan hech sigaret tushmaydigan, doim labiga bitta, qulog'iga bitta sigaret qistirib yuruvchi quruvchilardan biri shu paytda sigaret tutatgani ham xijolat chekdi. Quloq orqasidagi tamaki o'ralgan qog'ozni sezdirmay qo'liga olib, majag'lab-majag'lab kissasiga solib qo'ydi. Darvoqa, chimildiqqa kirmay qabrga kuyovga o'xshab uxlayotgan tuproq tubidagi nurli talat hikoya boshidagi yigitdir. Bir zumda uning otasi qabristonga yetib keladi. Hodisa bilan tanishgach, ko'zida yosh qalqiydi. Bu dunyoda o'g'lim bilan qayta didor ko'rsatgan Allohga hamdu sano aytgum. O'g'lim, bizning safarimiz yaqinlashib qoldi. Iloho, hayotimizni sizning kabi husni xotima bilan yakunlantirsin. Tuproq ostidan chiqqan neft mamlakat ahlini qanchalik quvontirgan bo'lsa, 20 yil tuproq ostida qolib chirib ketmagan yigit jasadi munkullab qolgan otani shunchalik, balkim undan ko'proq quvontirgan edi. Birodar, aybga buyurmaysiz. Men ko'pchilikni uylantirib qo'ygan savol bilan murojaat qilmoqchiman. Bemalol. Albatta, bu Allohning suygan bandalariga ko'rsatgan karomati. So'ramoqchi bo'lganim shuki, o'g'lingiz shu karomatga noil bo'libdi. Aytingchi, tirikligida u qanday bola edi? Bihamdilloh, o'g'limiz yaxshi yigit edi. Ota-onasiga tik boqqanini, so'zimizni qaytarganini esla olmayman deb so'zdan to'xtaydi. Yana bundan boshqa qanday xususiyatlari bo'lgan? O'g'lim saharxez edi. Har qachon uni bomdod namoziga uyg'otish uchun xonasining eshigini ochganimda, o'g'lim allaqachon tahorat olib, masjidga chiqib ketayotgan bo'lardi. Biror marotaba bomdod namoziga uxlab qolganini bilmayman. Bomdod azonidan keyin uni uyg'otmoqchi bo'lsam, o'g'lim meni tabassum bilan qarshilab, "Dadajon, yaxshi yotdingizmi?" derdi. Gohida men tahorat olmoqchi bo'lganimda u masjidga chiqib ketardi. Ertasiga yana shu hol takrorlanardi. Shunday bo'lishiga qaramay farzandi arjumandim biror marotaba "Dada, bo'ldi. Hadib eshigimni qoqavermang, o'zim uyg'onyapman-ku" demagan. Bizga hech ham achchiq, tirsiq, zarda qilmagan. Ota ko'zidan marvaritdek yoshlar quyildi. Bundan boshqa yana qanday solih amallarni bilasiz? Men bilganim shu. Bolam 5 vaqt namoziga mahkam edi. Hamma gap shunda. Janobimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam bomdod namozining 2 rakat sunnati dunyo va undagi barcha narsalardan yaxshiroqdir deb marhamat qilganlar. Agar sunnati shunchalar fazilatga ega bo'lsa, farziga nima deysizlar? Degan savolimiz xitob bilan so'zga yakun yasadi oqsoqol. Uning ko'zlarida marvaritday yosh to'kilardi. Aziz tomoshabin, albatta videomiz ostida bir don like bosish yoki bosmaslik bu sizning ixtiyoringiz. Lekin ushbu video rolikka bir necha soniya vaqtingizni ayamasdan bir don like bosib, ijtimoiy tarmoqlarda do'stlaringiz bilan bo'lishib